Avvalambor assalomu alaykum barcha-barchaga. Zo'rtov kanalining qadri baland qadrdonlari, sizlarni qarshilarda Zo'rtov kanalida eng zo'r ko'rsatuvlardan biri bo'lgan super bloger ko'rsatuvi. Qolganlarni ham chaqiringlar. Hozir boshqachasi bo'ladi, chunki bugungi mehmonimiz o'zgacha inson. Faqat bloger emas, boshqa sohalarda ham o'zini ko'rsatib kelayotgan do'stlarimizdan, qadrdonlarimizdan biri. Endi o'rtoqlar, sovuq ham tushib qoldi, iloji boricha issiq kiyinib issiq yuraveringlar. Birinchi o'rinda sovuq oyoqdan o'tadi. Kattalarimiz bekor gapirmagan. Issiq tutib yuraveringlar. Xo'p, rasmiyatchilikka o'tamiz. Hamkorlarimiz Reklama Style tashqi reklama agentligi, FS Travel Tour sayyohlik agentligi, Flavis ichimliklari hamda Imperia Praznik savdo belgisi. Demak, bugungi super bloger ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Bugungi ko'rsatuvimizning qahramoni ajoyib bloger, ajoyib vayner, youtuber desak ham bo'laveradi, futbolchi desak ham bo'laveradi. Kamol Qahhorov. Kayfiyatlar qanday? Zo'r. A'lo darajada. Ijodlar qanday? Yaxshi. Sovuq tushib qoldi endi. Ijodlar videolar olish qiyin bo'lmayapti. Yamash kiymadim lekin. Yamash kiymadim. Oyoqdan o'tadi-da. Bo'ldi. Issiq tuting. Qon bo'ladi. Keyin kelajakda qiynaydi. Yaxshi. Xullas, bitta so'z bilan aytganda, ikki bo'ydoq hozircha mana shu ekran qarshisida turishib to'rtoqlar. Albatta. Xullas, sizga bitta del ochdik-da. Aha. Bolalar siz haqingizda qidirib, mahalla ko'yiga borib, mahalla komitetiga borib, xullas, hamma yo'g'ingizni bilib oldi. O'zimga ham. Shuning uchun o'ylanib o'tirmang, hozir shunaqa savollarni beramiz, o'zingiz ham hayron qolasiz. Qaydan bildingiz? Ya, qaydan bildingiz deb qolasiz. Xo'p. Kamol Qahhorov haqidagi faktlarga keladigan bo'lsak, agar noto'g'ri bo'lsa aytasiz. Blogger, vayner, youtuber, asl ismi Kamoliddin, laqabi Koma qizlarni ajali. Endi bolalar orada deb turadigan narsa, laqab deb bo'lmaydi u. Ha. Lekin shunaqa deyishadi. Taxallus deb qo'yaylik. Taxallus. Taxallus. Lekin tarjimasi. To'g'ri, lekin. To'g'ri. To'g'ri. Albatta. Albatta, biz bolalar juda kuchli ishlashyapti. Xo'p, birinchi ijodni sinfdoshlari bilan maktabda boshlagan. Shu to'g'rimi? Shunaqa bo'lgan. Ha, maktab payti 2018-yilda bola bilan videolardik. Qarang, bola mana maktabdan buzilgan o'sha. Blogerlar orasida mehribon bloger sovrinini olgan, to'g'rimi? 2022-yil bilasiz, Toshkent City'da nominatsiya bo'lgan blogerlarga taqdirlash marosimi, TikTok Awards degan. O'shanda menda endi shunaqa yo'nalish bor edi. Har xil yaxshilik, xayriya videolardim. Shunda yo'nalish bo'lgan. Eng mehribon blogger deyishga qarasam asmi aytishdi, shunaqa. Yo'q, telefon sovg'a qilishgan iPhone. iPhone necha? 12 o'sha paytda endi chiqqan. Endi chiqqan. Gapir. Vo, mana yerda menga yoqadigan fakt bor ekan. Futbolchi Messining o'zi kiygan original qo'l qo'ygan libosi bor. Yagona blogger sizsiz. Bu rostmi? Messini o'zi kiygan emas, lekin Messini qo'l qo'ygan futbolkasi bor. Biz buni yutib olganmiz jamoa bilan. Yo'g'i? Ha, o'zimizdan jamoa bilan yutib olganmiz musobaqada. Lekin biz u futbolkani sotib oldik. Ya, ana. Mana bu yog'i soqda ba'zim bo'lyapti, to'g'rimi? Nega sotib oldik? Chunki bitta o'zimniki bo'lgan, olib qolardim. Hali ko'pda ko'pchilikniki. Demak, komandaniki bo'lgan. Ha, olib qolganimdan foyda yo'q. Sotildi, puli bo'lindi. Qaranglar, ofisga kelib ko'rsa qanday chiroy bag'ishlab turar. Bitta savol, Messimi Ronaldomi? Messi. Messi, qo'l tashi. Malades. So'kmaylar Ronaldochilar. Endi hamma o'zi xohlagan futbolchiga fanatik. Tanlov-da. Tanlov shu. Aytgancha hisoblab boringlar, biz ko'rsatuv davomida necha marta 5 ta shoamiz Alika bilan. Mana hisoblab boringlar. 6-tasi bo'ldi, o'rtoqlar, sanab boringlar. 6. Mashhur blogger darajasiga yetishga TikTok va koronavirus sababchi bo'ldi. Ana. Kelaha. Karantin boshlarim hamma narsamizdan ayrildi. Mashinam bor edi. Yoniga yaqin bora olmayapman. To'g'ri, aka, maktabga ham bora olmayapman. O'chi, shuddan maktabmi? Sharopa, hech qolmayapman. Buni normalni bolalarni ko'rmayapman. Avkam, millionli o'yini futbolni yo'q qildi-ku, ablar. Ustozlarim so'g'ildi. O'chi, shuddan maktab so'zi kipkinga sana. Yosh ko'rgan qizimni ko'ra olmayapman. To'xta. Yosh ko'rgan qizing yo'q-ku. Men shu joyga 16 yoshga kirdim, 16 yildan beri ko'rgan qizimni ko'rganim yo'q. Ya, mayli. Nega o'chir o'zini maktabga gapirasan? Kallang qursin. Mayli. Mashinani yo'q qilding. Millionlar o'yini futbolni yo'q qilding. Veriga tegin nima qilasan? Tarqal.
Instagram'ga birinchi qo'ygan postda Koptok bilan maktab sport zalida fint qilgan videosi. Aha, shunaqa bo'lishi kerak. Birinchi qo'ygan videolaringizgacha bilamiz. Bilasizmi? Xo'p, tez yuguradi va yugurish bo'yicha tuman chempioni. Ha. Maktabda dars tugashi bilan yoki maktab orqasida yoki ustozlardan bo'sh sinf so'rab, sinfdoshlarini majburlab video olgan. Bu yerda ko'ryapsizlarmi o'rtoqlar? Majburlash ham ketyapti-da bu bola hozir o'ziga hozir bolta urdi oyog'iga. Majburlab video olgan. Shu rostmi? Rost. Hammas rost. Maktab haqida video olganida oilasiga maktabdan shikoyat tushgan. Bu rostmi? Rost. Maktabda a'lo bahoga o'qigan, 9-sinfda qizil diplomga bitirgan, 11-sinfda medal olgan. Rostmi? Xo'p. Kumeri Mikhail Litvin. Ha. Mikhail Litvin. Rossiyadagi bloger. Yoshligida avj telefoni bo'lishini xohlagan. Va parkda skameykada avj telefonini topib olgan va shu telefon bilan blogerlikni boshlagan o'rtoqlar. Ko'ryapsizlarmi? Bolalarga sunnalayapti chiqinglar o'rtoqlar. Qanaqa faktlarimiz? Skameykada qaranglar, parkda bitta bola shu telefonni topib olib, ijodni boshlaganigacha bilyapti o'rtoqlar. Quyosh tushsa bilasiz, telefonga o'xshagan narsalar, deylik, yatinlaydi. Ha. Ko'ziga tushib turadi uzoq odam. Yosh bo'laman. 17 yoshman, 16 yoshman. Bora qarasam telefon. Qarasam zo'r telefon, Samsung, orqasi tekisgina. Undoq qaragan orqangi fizikaga, jismoniy tarbiyaga taqiladigan sumka kerak bo'lardi bilsangiz. Messi, Ronaldo, Rashford o'sha sumka ham bor orqamda. Bitta bunday ochganman, ichiga solganman telefonni. Deb qochadi. Hali video bor. O'sha paytda endi og'zgina bo'lsa, aktyor mahorati bo'lganda. Unda qarab qo'y. Jinni yoqib ketaman, jinni yoqib. Bundoq ketsam, eng qizig'i, imini mana oldim kelib so'raganda bitta kishi. Ukam, avj telefonni ko'rmadingizmi? Shunaqa telefon degan. Yo'q deganman. Olib chiqinglar bolalar. Ushlanglar, chaqiringlar tez. Lekin yer dumaloq, opam bitta telefonni o'g'irlab ketishgan, bitta telefonni yo'qotgan. iPhone ikkalasi ham bo'lgan. Bo'ldi, chaqirmay qo'yaveringlar. Ha, chiqib ketgan. Ya, gapir. Blogerni birinchi videolari prank yo'nalishida bo'lgan. Ya'ni sizni. Ha, prank. Prank yo'qardi, haligacha. Prank. Instagramda video olishga Rashid ismli o'rtog'i maslahat bergan. Ha. Rost ko'ryapsizmi? Opayt yura. Prosta mana. Qaranglar, bitta ikkita o'rtoq do'stim shu blogerlar yo'nalishida videolar olgan degan gapni ham biz bolalar topib kelgan. Tushunyapsizmi? Bilmadim endi hali Doctor Strange vaqt oralig'ida o'tib turib, bunday gaplashayotganingizni eshitib o'tirib kelishganmi? Bular kuchli. Demak, sababchi bo'lgan. Shunaqa. Faras qilinglar, shunday ertamdan turdinglar. Selena ismli Sparkilar bor. Oppogina. Ha, oppogina. Jonim deb quchoqlab slab rollarini. To'g'rimi? Selena bo'lgan, to'g'ri? Albatta. Bu nima sabab bo'lgan? Chunki Selena Gomez-ga. Albatta, yoshlikdan ko'rib o'tirardim. Shu qizga uylanaman deb yurardim. Keyin qarasam, Justin Bieber bilan yurib ketgan. Siqilgan o'sha paytda shunga qarab, ummonda eshitgansiz shu paytda. Ha, o'ylaganmanki, mana shu televizorda ko'rayotgan odamlarim bular qaramaydi deb o'ylaganman-da. Va katta bo'lgan shu yoshda qolaveradi, keyin uylanaman deb o'ylaganman. Aholi qaray, Selena Gomez ism. Mana bu qo'ygan. Hozir emasmi? Ya. Ko'ryapsizlar, o'rtoqlar qanaqa bo'laligini. YouTube'da 15 minutda 1000 ta obunachi yiqqan. Ha. Rostmi? 15 minut. Pulingni ishlat degan video. Ha, pulimni ishlat degan. Pulimni ishla. Ha. Bolalar, ko'ryapsiz bolalar. Bola kuchli. Bola kuchli. O'rtoqlar Kamol Qahorovdan 4 million 300 000 ta odam ko'rgan original eng zo'r videosini hozirlarga qo'yib beramiz o'rtoqlar. Bitta tomosha qiling. O'zimga ham qiziq, qaysi video ekan u? Qaysi video? Bilmayman. Hozir ko'rasiz-da buni. Ketdik. Assalomu alaykum, bu sizga. Nima bu? Shartmas edi. Oching. Qale, yoqtirmi? Zo'r ekan-a. Yur ketdik, ovqatlanamiz. Mayli, siqilma o'rtoq. Nima yetishmadi-ki unga? Pul so'radi, pul berdim. E'tibor so'radi, e'tibor berdim. Vaqtim ajratdim. Hammasi yaxshi edi-yu. U bo'lmasa boshqasi. Baxtli bo'lsin. Kamol, qarani sani bipshi qizingmi? Qiz emas. Yonida yangi yigiti ham bor ekan. Yigirma to'rt.
Ben bitti yani taytayım ben. 23 rakamız. Lekin yok arı deyip duruyordu. Lekin 24'ü gördüm. Yapıyorum. Lekin video cüdeyen zor çıkar. Hop. Bitti ne sana etmek için ben. Bu ideye kayıttan ki kendime buyurken kendim. Hulaz. O bolla bile oturum biz. O zaman sundaşlarım bana. Turup turup bitti seti attı. Ben oraya kapışardım. Ben o kız buraya kapışardım. Hakan su spiske kıyırırken kız. Bu. Kız ro'yxat qilib yuradigan qizlar bor ekan. Kim bilan gaplashishini. Shundan kelib chiqdik, to'xtadiganmiz. Zamonlar. Yo'q, keyin bo'tdim. O'zi shunaqa hazil ham yoqadi bizga. Ya'ni odamlarga mag'zini chaqib berishmasdi, ularni o'zlari tushunib yetsa odam mazza qiladi. Ya o'sha raqamni ko'rib tushundik o'zi. Ha. 23, lekin yaxshi raqam bo'lgan ekan. Ya gapir. Kamal Qahhorov YouTube'da oxirgi qo'ygan videolaringizni qisqacha anonsini ko'ramiz va ko'rib birga tahlil qilamiz. Avvalambor hammalarni bugungi videoda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Hozir bizga maydoni 100 gektar bo'lgan Yangi O'zbekiston bog'idamiz. Bekinmacho rovna 3 soat davom etadi. Va shu 3 soat ichida orelardan kimni oxirgi bo'lib topadigan bo'lsam mana shu 10 million so'mni yutib oladi. Agar tayyor bo'lsanglar, landi, o'yin boshlandi. Davayte. Instagramdan ko'ra YouTubega juda ham katta kuch sarflayapsiz ekan, chunki nimaga o'sha yozuvlari ham, grafikalari ham, umuman hammani yig'ish buni o'zi bo'lmaydi-da, to'g'risi. Masalan, bitta Instagramda video olish bo'ladigan bo'lsa, lekin hozirgi narsani ko'radigan bo'lsam, blogerlarni yig'ib, O'zbekiston bog'iga yig'ib, O'zbekiston bog'idan syomka ruxsat so'rab, kameralar, hamma narsa, lekin montajlari juda ham zo'r. Gap yo'q. Xo'p, youtuberlardan eng zo'r yoqtiradigan youtuberlaringiz. Litvin. MrBeast. MrBeast o'ylaymanki, u ijodkor emas. Pul taraflama. Showman desak ham bo'ladi. Ha. Kamal Qahhor vayn olishni endi boshlagan paytlaridagi birinchi vaynini ko'rib chiqamiz va tahlil qilamiz o'rtoqlar. Voy, ko'rmasak bo'lardi. Qaysi video ekan? ऐसे खेलोगे? ट्रायल हो रहा है मजाक? पूछ रही हैं क्या तुम भी स्पोर्ट? नहीं, हमको पता है क्या पूछ रही हैं? नेशनल टीम। हटा! ओ इच्छी नॉच तेरी मैं मारूंगा। सार्दोर दानिशान। चौरसो खुर्सोता दानिशान। दानिशान। ओयम। अल्लो ओया? A bo'ldi, hozir bitta buxanka olib kiraman oyijon. Bo'ldi, bitta buxanka, xo'p. Ey, qachoning ortida shiman, Yap. Eskiligini bilsa bo'ladi buni, vayli bunda onlardi. Yo'q, o'sha paytlar endi nima desa bo'ladi? Televideniyani ko'rilgan, YouTube'da narsa ko'rilgan, lekin Instagram hali nima desa bo'ladi. Endi mana biz anchancha shevat aytadigan bo'lsam, bo'ymachayiga hali olinmardi, emmachayiga olinardi. Anchancha shevat aytadi. Hozir kim bor? Shahruzga qilsam bo'ladi. Shahruz bilan lekin sezib qoladi-da u. Chunki unga o'zi tak kam telefon qilaman-da. Qadrli do'stlar, hozir Kamol Qahhorov bilan Omarxon youtuberga telefon qilamiz. Prank uyushtiramiz. Prank emas endi. Telefon qilamiz, gaplashib ketasiz. Sizga faqat bu yerda rasm ko'rsataman. Shu rasmlarni qo'shgan holatda gaplashishingiz kerak. Xo'p bo'ladi. Bo'ldi. Omarxon ham uxlayapti to'g'ri. Alo. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Omonxon, yaxshimisiz? Xo'p, aka, tabrik. Bu yerda qamadimmi?
Yo'q, demo, xo'ki. Suv ichyotdingmi deysiz? Salovoyingiz yaxshi eshitilmayapti. Yoki uyqudan turdingizmi? Bezza qilib qo'ydingmi? Yo'q, bezdirmayapti, xo'ki. Xullas, telefon qotganim masalasi. Anaqa Jekoni xudo xolasi to'yib otdi. Aha. O'shanga sizdan bitta narsa iltimos qilmoqchi, menga stream bo'yicha. Aha. Azim bilan agar iloji bo'lsa, bizning komandaga Azim chiqib boru. Aha. O'sha bilan birga to'y payti stream qilishi. Iloji bo'ladimi, demoqchi edi. Bo'ldi, bo'ldi. Ikkalar ikkita olinganmi? Yo'ki, siz yutib qo'yasiz, yo'ki unikida. Xullas, to'y payti qayg'adir yengich ovqatlar qo'ylar ekan-da, men nomini bilmayman, xullas. O'sha ona ovqatlardan yeb ko'rib, kelgan san'atkorlardan gaplashib, xullas, ochiq qilib aytgan to'yini iloji boricha piar qilmoqchi. O'shanga telefon qilib topmabsiz. Agar qarang, stream qilishga agar kompyuter kerak bo'ladigan bo'lsa, to'y payti. Telefon bilan bo'lsangiz? Telefon bilan qilsa bo'ladi. Telefon, bitta mikrofoningizda tap-tap-tap ketib yo. To'yga anaqa ham keladi, xullas, blogerlar ham kelishadi. U yerda kimlar bo'ladi? Ulug' aka ham bo'ladi, mittimi? Ular bilan normal siz to'g'ri milliy muomala uncha yo'qmi? Unda. O'zbekiston bayrog'ini olib turinglar. Asad, olib tur bo'ldi. Oham. Hozir. Hozir, hozir. Bir sekund, bir sekund, oham. Oham, kuldim. Men keling kulasiz. Sizni ko'rgansiz, men kulib boraman. Xullas, anaqa ertaga o'tasiz, to'g'rimi siz nominatsiyaga? Ha, o'taman aka. O'sha yerdan ham stream qilasizmi yoki yo'qmi? O'taman, vlogdan. Ha, vlogmi? Ha, o'ylan. Ha, bo'ldi, anaqa prizga xullas toshdan yasalgan nimadir berilar ekanmish. Men o'zim hayron, mana shunaqa deyshotdi. Toshdan yasalgan. Ha, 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 xullas oldindan aytib qo'y dedim-da, nima bo'lishini. Ha, to'g'ri, rahmat. Endi nima deyshaymi, nima bo'lyapti lekin. Ha. Anaqa qarang siz anu video olgandingiz, qo'lini tiqib tarakanni oladigan narsa bor edi-yu, bitta shishani ichiga qo'lini tiqib tarakanni oladigan. Yo'q, hech qanday yemaycha. Ayog'i? Ha, tarvuz, tarvuz bilan ama, rizika taqib tarvuzni qiladigancha portlab ketadigan. Uni tarvuz olganman, rizikani. Ha, uni olgansiz? Ha, yaxshi, yaxshi. Xudo xolasi unda agar streamni ko'radigan bo'lsangiz, keyingi yil millionlik konsertiga ham gaplashib beramiz, o'sha yerda ham stream qilsangiz bo'ladi. Allah rahmat sizga. Men aytaman, zo'r tumi dedim. Menga rasm ko'rsatishdi, shu rasmdan kelib chiqib gapirishim kerak edi men. Rahmat sizga chidab berganingizga. Uh, terlab ketdim men aytaman hozir. Sizga gap o'ylayman deb. Allah yaring xiyotim. Charchamay, rahmat. Vay, to'g'ri yasalgan ko'mi berak. Nega ham beraman ekanda qo'yapti? Bir-biriga to'g'ri kelmayapti-da. Gapiyo, gapiyo juda zo'r bo'ldi. Qadrli do'stlar, youtuber Omarxonga uyushtirilgan prank zo'r bo'ldi. Ayniqsa, ana toshdan yasalgan kubik juda ham zo'r bo'ldi. Gapiyo sizga. Qadrli do'stlar, hozir Kamol Qahorovni ko'ryapmiz. Ajoyib youtuber bo'lib ketibdi. Men Instagramda nima ekan video qo'yapti desam, yana o'sha YouTube'dagi eng zo'r videolardan birini tomosha qilamiz. Ketdik. Ketdik. Bu bizda 24 soatda kim ko'proq vazn yig'ish finali. Ta-da! Mana shu 5 million so'mni yutib oladi. Hurmatli ishtirokchilar, mana bu ruletka. Va mana bu yerda turli xil ovqat turlari yokida ranglar yozib qoldirilgan. Misol uchun. Vau! Wow! Fast food. Menga misol uchun hozir fast food tushdi. Bu degani, men kun davomida faqatgina fast food yegan bo'lardim. Yozamiz. Rovna 56 kilo chiqdim. Shuning uchun jigarim siz veski chiqib o'tirish shart emas. 4 kilogram vazn. Yo'mayo. Ha, demak YouTube'da ko'rish kerak yo'q, bormi? Davlat YouTube ko'rsanglar bo'ladi. Bizda yo'q, 24 soatda kim ko'proq vazn yig'ishdi, ya? Ya, shu ovqat yeyishga meni chaqirsangiz bo'lar ekan. Biroq u chaqirsangiz aniqda siz yeb, oz semirib, oz mana 82 kilo bo'lsak 100 bo'lib
nasib qilsa bizga ham 82 kilo. Siz mana bu yoq semirishni orzu qilar. Men ozishni orzu qilaman. Qaranglar, kim nimadir? Bir kam dunyo. Qolganini o'rtoqlar YouTube'da ko'rsanglar bo'ladi, 11-chisi. Albatta. 11-chisi gap yo'q. Qadrli do'stlar, hozir Instagram'da qo'ygan Kamol Qahhorovning videolarini tomosha qilamiz. Hum tere bin ab reh nahi sakte. Diyora, hayotim, iltimos kechir meni. Bilaman, ayb bandan o'tdi. Mana shu oxirgi marta meni kechir va blokdan chiqar. Ke hammasini boshdan boshlaymiz, iltimos Diyora, blokdan chiqargan. Kamol aka? Oo, sizni men blokdan oldim. Aha, bo'ldi, bo'ldi, o'zim senga telefon qilaman, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Gucci flip-flops, fucky hit your bitch in my. Qadrli do'stlar, super blogger ko'rsatuvini eng zo'r ishtirokchilardan biri bo'lgan ko'rsatuvimizning mehmoni Kamol Qahhorov bo'ldi. Sizga rahmat aytamiz, joni sog' bo'lsin. Vaqtingiz ajratib kelganingiz uchun va sizga sovg'a bor. Yo'q. 12-sini olib qo'ysangiz, sovg'ani olasiz. Ey, rahmat sizga. Bizi hamkorlarimiz Flavis ichimliklaridan sizga ajoyib sovg'a. Kerak emas, kerak emas, bering. Va Imperia Prazning sovg'alar dunyosidagi yana bitta sovg'a. Shoshmang, kerak emas, beraveraman. Sovg'amiz yana bir hamkorlarimizdan biri FS Travel tur kompaniyasi. Chet elga sizlar juda ko'p chiqasizlar. Juda yana bir aylanib kelishinglar uchun FS tur sizlarga zo'r imkoniyat yaratib beradi. Joningiz sog' bo'lsin kelganinglar uchun. Kamol Qahhorovdan muxlislariga va o'zining obunachilariga ajoyib fikrlarni eshitib qolamiz. O'zingizlarni va yaqinlaringizni ehtiyot qilinglar, har doim kuzatishda davom etinglar, tez kunda yana ko'rishguncha. Va biz yakunlaymiz, 13-chi sinov qo'yasiz. Albatta. Menimcha 12-chi edi. Uni o'zingizlar bilasizlar. Sanaganlar bilan.